Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Bo'riyev bilan futbol kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan yana bir Barselona g'alabasini nishonlaymiz. Barselona La Liga doirasidagi navbatdagi uchrashuvni o'tkazdi. Hamshaharlari bo'lmish Gironaga qarshi uchrashuvda Barselona yirik hisobdagi juda ham muhim bo'lgan g'alabani qo'lga kiritdi. Bu o'yindagi barcha voqealarni birgalikda ko'rib chiqamiz va bu orada siz videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Demak, boshladik. Dastlab tarkibimizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Hansi Flick hafta o'rtasidagi uchrashuvdan keyin bir ikkita o'zgarishlarni amalga oshirdi va ularning soni 4 ta edi. Eng muhimlari Alejandro Baldega dam berildi, Kubarsini hamon saqlayapti. Buning ustiga maydon markazida Frenkie de Jong biroz noqulaylikka uchragan edi avvalgi o'yindan avval. Fermin Lopes ham o'yinga tushdi va Olmoning o'sha jarohatidan so'ng boshqa hamma o'sha avvalgi uchrashuvdagidek qoldi. Gavini biz yana chap qanot hujumida ko'rdik va asosiy tarkib o'z o'rnida edi. Rafinha hamon xalqaro tanaffusdagi charchoq alomatlarini sezmoqda. Noqulayliklar, diskomfort borligi uchun Hansi Flick intervyusida aytib o'tdiki, o'yindan oldin gaplashdim, u hamon diskomfort his qilayotganligi uchun uni bugun zaxirada qoldirishga qaror qildik dedi. O'yindan oldin balki bir necha daqiqa olishi mumkin ikkinchi taymda degan edi, ammo o'yinning holatiga qarab Hansi Flick uni tushirmaslikka qaror qildi. Bevosita o'yinga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Barselona doimgidek bosimlar bilan boshladi. Girona esa birinchi bo'limda juda ham tartibli himoyalandi. Juda ko'p vaziyatlarda Barselona futbolchilari kirib borishga harakat qilishdi, lekin gironaliklar himoyada imkoniyat berishmadi. Dastlabki daqiqalarda bir nechta vaziyatlar bo'ldi. Misol uchun 8-daqiqada Fermin Lopes yiqilib tushdi. Hakam birinchi bo'lib penalti belgiladi va keyinchalik esa VAR orqali uning penalti emasligini va hattoki foul ham yo'qligini tasdiqladi. Va ochig'ini aytadigan bo'lsam, bu qo'shilsa bo'ladigan qaror, chunki Fermin Lopes yiqilishga harakat qildi va o'zining oyog'i bilan himoyachiga urildi. Albatta, talqinlar orqali ba'zi jamoalarga berilishi mumkin edi, ammo obyektiv qaraydigan bo'lsak, bu yerda penalti yoki jarima zarbasi yo'q edi. Navbatdagi imkoniyat esa 22-daqiqada yuzaga keldi. Burchak zarbasidan Pedrining uzatmasini Araujo ikkinchi qavatda yutib oldi va aniq zarba yo'lladi. Juda ham yaxshi zarba edi, ammo Gazzaniga bugun ajoyib o'yin ko'rsatdi. Ba'zi vaqtlarda u Prime Neuerga aylanib ketdi va bu mana shu vaziyat ham ulardan biri edi. Va bosimni davom ettirishdi barselonaliklar. Barselona shahari vakillari, albatta Girona ham Kataloniyaga qarashli hisoblanadi va Barselonaning hujumlari davom etdi. Bir nechta imkoniyatlar yuzaga keldi. Kunde zarba yo'lladi va gol ham urdi, ammo ofsayd tufayli amalga oshmay qoldi. Fermin Lopes juda ham bir nechta vaziyatlarda zarba yo'lladi uzoq masofadan, ammo omad yetishmadi. Juda faol edi o'yinda va 43-daqiqaga kelib esa Fermin Lopes jarima zarbasi ishladi va undan Lamine Yamal juda muhim pallada juda chiroyli foydalandi. Albatta, rikoshet orqali gol bo'ldi va avtogol yozildi, ammo Lamine Yamalning zarbasi aynan shunaqa kuryoz vaziyat yaratish uchun ham xuddi shunaqa qilib yuborilgan edi va Eric Garcia egilib qoldi va raqib futbolchisining qo'liga tegib to'p darvoza to'ridan joy oldi, ammo to'p Barselona foydasiga qolganligi uchun gol hisoblandi. Ikkinchi bo'lim boshida Barselona yana hujumlarni davom ettirdi, ammo kutilmaganda Girona o'yinni o'z qo'liga oldi va yaxshi hujum amalga oshirdi. Bosim, pressing yaxshi ketayotgan edi. Shu sababli Araujoni xato qilishga majbur qilishdi va 2 marta xato qildi. Birinchisi pasda, ikkinchisi ofsayd chizig'ini ushlashda xatoga yo'l qo'ydi urugvaylik himoyachi va 53-daqiqada Danjuma yaxshi birga bir vaziyatga chiqib ketdi deyarli va sovuqqonlik bilan foydalanib ketdi o'z vaziyatidan. Va o'sha vaziyatdan so'ng juda ham ba'zi muxlislarda shubhalar paydo bo'lgan bo'lishi mumkin, ammo shaxsan men jamoa kurajni berib qo'yishiga ishonmadim, chunki bosim juda ham kuchli edi va Barselona juda ko'p imkoniyatlar yaratayotgan edi. Girona himoyalanadigan jamoa emas, albatta. Gironaning asosiy ustunligi Barselonaning uslubiga o'xshab ketadi. O'sha falsafasi bir xil: to'pni egallash, pressingda to'pni ham himoyadan tepib yubormasdan chiqib kelish va aynan shu masalada Barselonaning pressingi Gironani qiyin ahvolga solib qo'yayotgan edi. Uzoqqa cho'zilmadi. 62-daqiqada Barselona navbatdagi golni urishga muvaffaq bo'ldi. Assist Fermin Lopesdan bo'ldi. Juda yuqoriga sakrab to'pni Lewandowskiga oshirdi. Lewandowski esa qoyil qolish kerak. Lewandowski 37 yoshida mana shunday gollarni uryapti. Ko'rinishidan omadi kelib qolgandek ko'rinishi mumkin. Ammo bunaqa vaziyatda o'zining tanasini boshqarib, oyog'ini to'pga
moslashtira olish albatta haqiqiy straykerlarning DNKsida bo'ladigan holat. Buni Lewandowski ko'rsatdi va o'yinning davomida yana bir vaziyat bo'ldi. Bu aynan keyingi gol. Bu vaziyatda albatta Frenkie de Jongni e'tirof etib o'tish kerak. Bu vaziyat 76-daqiqada bo'lib o'tdi. Frenkie de Jong to'pni himoyadan qabul qilib oldi. Xuddi o'sha Gironaning goliga o'xshash vaziyat. Unda Lewandowskiga oshirilgan edi to'p. Lewandowski to'pni saqlab qola olmadi va bu golga olib bordi. Frenkie esa bu yerda to'pni o'zida saqlab qoldi. Buning ustiga yarim himoyachidan o'tib, to'pni 90 metrlar oldinga o'zi bilan birga olib bordi. Juda yaxshi yurishni amalga oshirdi va juda qulay vaziyatda kutib turgan Lewandowskiga to'pni oshirdi va Lewandowski bunaqa vaziyatlarda imkoniyat qoldirmaydi. Ajoyib tarzda hisobni 3-1 ko'rinishga keltirdi va Lewandowski bu mavsumda barcha musobaqalardagi gollar sonini 38 taga yetkazib oldi. Va bu degani La Ligada esa to'purarlar poygasida Mbappedan yana 3 ta golga o'tib ketib, gollar sonini 25 taga yetkazib olyapti polyak straykeri. Albatta, navbatdagi gol ham bu yog'iga Barselona o'yin taqdirini hal qilib bo'lgan edi. Ferran Torres maydonga tushdi. Ferran Torresning tushishi albatta Barselonaga ustunlik berdi. Navbatdagi gol 86-daqiqada esa Gerard Martindan ajoyib uzatma va Lewandowski himoyachini o'zi bilan birga olib ketdi va Ferran Torres juda ham sovuqqonlik bilan, juda tezkorlik bilan o'ng oyog'i bilan to'xtatib, chap oyog'i bilan to'pni darvoza to'riga joylab qo'ya qoldi. Va shunday qilib Barselona juda muhim bo'lgan g'alabani qo'lga kiritdi. Oson bo'lgani yo'q. Barselona o'yinda qiyinchiliklarga duch keldi. Ayniqsa birinchi bo'limda Flick ham o'yindan keyin intervyusida aytib o'tdiki, bu jamoa ancha yaxshi himoyalandi raqib jamoa deb. Ikkinchi bo'limda esa jamoa ochilishga majbur bo'ldi. Bunga albatta Frenkie de Jongning ham juda katta ta'siri bor deb hisoblayman. Va shu o'rinda men bitta futbolchiga alohida e'tibor qaratib o'tmoqchiman, Erik Garcia. Bugun Erik Garcia shunchaki dahshatli o'yin o'tkazdi. Erik Garcia zarba ham yo'lladi, darvoza ustuniga to'p tegdi, ammo uning tayanch zonasida beradigan xavfsizligi shunchalik qulayki Pedri uchun imkoniyat yaratadi va buning ustiga hattoki Kunde ham yoki bo'lmasam ikki qanotdagi laterallar ham juda erkin harakat qilishadi, chunki u Erik Garcianing o'zi tabiiy pozitsiyasi markaziy himoyachi bo'lganligi sababli u bemalol 3-himoyachi bo'lib markazga tushishi mumkin va shunaqa qildi ham bugun juda ko'p vaziyatlarda. Va aynan shu xavfsizlik hissi jamoaga erkinlik berdi va buning ustiga Erik Garcia tinimsiz mehnat qildi. Maydonning hamma tomonida paslarda juda aniq o'ynadi. O'sha pivot zonasida to'pni olib chiqish, himoyadan olib chiqishda, himoyani yarim himoyaga yoki hujumga bog'lashda, qarshi hujumlarni kesishda yoki bo'lmasam hattoki hujumda ham Erik Garcia ajoyib o'yin ko'rsatdi. Albatta Barselonada har doim mana shunday futbolchilar bo'lgan. Serxio Robertoni eslashimiz mumkin. Jamoada doim tayyor turadigan, ya'ni qachondir kerak bo'ladigan bo'lsa tayyor bo'lib, doimiy mehnatkashligini ko'rsatadigan zaxira variantlari mana shu mavsumda aynan ko'rinmoqda. Va ulardan yana biri bu Ferran Torres. Ferran Torres juda qiziq statistikaga guvohi bo'ldim. Ferran Torres bu mavsumda La Ligada penaltisiz gollar hisobi bo'yicha Griezmann, Rodrigo va oltin to'p nomzodi bo'lgan Vinicius Juniordan ko'proq gol urishga muvaffaq bo'lgan. U 9 ta gol urgan, Vinida 8 ta, Griezmannda 7 ta, Rodrigoda esa 6 ta gol va eng qizig'i Ferran Torres ulardan ko'ra 1000 daqiqaga kamida 1000 daqiqaga maydonda kamroq harakat qilgan. Shunga qaramasdan bu mavsum u allaqachon 20 ta gol va assistni jamg'arib bo'ldi barcha musobaqalarda. Shunchaki Flickka qoyil qolish kerak, barcha futbolchilarni maksimal darajada ishlata olyapti. Ferran Torres bo'ladimi, Erik Garcia bo'ladimi, Fermin Lopez bo'ladimi va ko'ryapmiz, Pedri, Yamal haqida gapirishimiz mumkin, ammo ular haqida har kun gapiramiz. Frenkie de Jongning ham o'zini qayta tiklashi, o'ziga ishonchini tiklab olishi albatta tomosha qilish uchun Barselona muxlisi sifatida, nafaqat Barselona muxlisi, balki futbol muxlisi sifatida juda ham yoqimli, tomosha qilish yoqimli bo'lgan jarayonga aylanib bormoqda. Shunday qilib do'stlar, ajoyib g'alaba bilan barcha Barselona muxlislarini tabriklayman. Haftaning yakuni ajoyib tarzda o'tdi. Raqib jamoalaridan Atletico Madrid ochko yo'qotdi, Real Madrid murakkab g'alabaga erishdi. Barselonani
hafta o'rtasida Atletico Madridga qarshi kubok yarim final javob uchrashuvi kutib turibdi. U uchrashuv haqida ham gaplashamiz. O'yindan oldin video qilishga harakat qilaman. Agar bo'lmasam o'yindan keyin bemalol birgalikda g'alabani nishonlaymiz deb umid qilaman. Do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Videoni do'stlaringiz bilan ulashing, kanalga obuna bo'ling. Qo'llab-quvvatlashdan juda ham xursandman. Oldingi videolarning ko'rishlar soni, kanalda obunachilar soni sekin-sekin ko'paymoqda. Buning uchun sizlarga katta rahmat aytmoqchiman. Qo'llab-quvvatlashda davom eting. Kontentni ko'paytirishda biz ham davom etamiz. Biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat va doimgidek Viska Barsa.